Toshkentda o'qituvchilik qilib, qancha pul topish mumkin? Birinchi bor Toshkentga kelib, maktablardan ish izladim va Yunusoboddagi maktabga o'qituvchi bo'lib ishga joylashdim. 2 oy davomida atigi 700 ming so'mdan qo'limga oylik tegdi. Tushundimki, bu pul bilan yashab bo'lmaydi va shundan so'ng to'liq xususiy ta'limga o'tib ketdim. 2020 yildan buyon men arifmetikadan bolalarga va trenerlarga dars berib kelyapman. Albatta, boshida ingliz tili, matematika yoki IT sohalardan dars berish mumkin edi, lekin bu sohalarda kuchli mutaxassis bo'lishning o'ziga kamida 3 yil vaqt ketadi. Shu sababli men mental arifmetikani tanladim va menga o'xshab ta'lim sohasida endigina ish boshlamoqchi bo'lganlarga ham aynan shu yo'lni tavsiya qilaman. Ana endi necha pul topishimni aytsam, shaxsan men oyiga hozirgi kunda 8-12 million atrofida pul ishlayman. Mana qisqa fursatda meni ta'lim sohasidagi faoliyatimdan tanishib chiqdingiz, siz ham aynan dars berish orqali 3 million so'mdan 10 million so'mgacha pul topmoqchi bo'lsangiz, 11-12 dekabr kunlari mental arifmetika bo'yicha o'tkaziladigan 2 kunlik mutlaqo bepul webinarda qatnash orqali barcha ma'lumotlarni bilib olishingiz mumkin. Buning uchun esa pastdagi tugmachani bosing, yopiq kanalga a'zo bo'ling hamda webinarni biz bilan birgalikda o'tkazing. Aytgancha, yopiq kanalda sizlar uchun ajoyib sovg'a hozirlab qo'yganman. Hozirroq kanalga a'zo bo'lib, sovg'angizni olishingiz mumkin.